Aka, bu to'yaga ketadigan vohacha do'lanmi bu qariqlaringiz? Xudo xohlasa, bolam. To'ylar ham boshlanayotir endi, beshik to'ylar boshlanayotir. Biltir to'yi bo'lganlarni beshik to'ylari bo'ladi shu bug'doy sezonida. O'zi shu to'ylar aytib she'rlar yozib yuribman hozir. Xudo xohlasa to'ylarda yaxshi niyat bilan eshitgaylar. Ko'p asataman hozir, bolalarni uylanish yoshi ulayib boradir. 30 yoshdan oshib uylanib turibdilar. Sana hali vaqt bordan, shunga giyev jo'ralari yozilgan she'r bu. Uylan bola, uylanmasang umidi degan she'r. Jo'ralar gelgende bir yuvaş senem, xatının na yapsa bir karaş senem, azanda aytishib geç yaraş senem, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Necha yilki apan karmangni kardı, kirlaringni yuvib eli kavardı, geline veş toplab arcanam yardı, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Yurma indi akşamına dendirep, al bir kızni tenlep, xudodan dilep, ro'z yar küre, yurma mashinni kürep, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Yaldıratıp çık ortağa eňekni, kestumni giy bilan tutib ko'krakni, tushunsanam xotin degan tilakni, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Ne bir qizlar sana nolali bo'ldi, sevganing ham eyam xivoli bo'ldi, sen qatori hamma bolali bo'ldi, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Kutar indi ro'zgor degan xaltangni, aytib boshlaydilar seni dimpangni, dilayin ol so'yintirib opangni, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Sen ham bir gör xotin merine qonib, sen ham bir dellab gör qizishib yonib, sen ham bolangni o'ynat so'yib quvonib, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Sen ham indi yumruqni duyib ko'r, xotining badlansa sen bir gulib ko'r, xotin yonida opang yonli bo'lib ko'r, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Sen ham bir erkakka o'xshab yotib ko'r, ovqat vaqti sen ham ovqat kutib ko'r, sog'joq vaqtda sigir shoxini tutib ko'r, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Yoshmassan sen ham get kunda pul izlab, xotina berib ko'r opangdan gizlab, sen ham bir jon yonib karovatingni deb, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Hayotning ma'nosini tushunjak bo'lsang, nechun o'ladilar dek biljak bo'lsang, erkaklar ichida yurajak bo'lsang, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Hamma oxir jufti bilan yaralar, to'yingdan so'ng havas bilan qaralar, bilib qo'y, oryandam aniq so'ralar, uylan bola, uylanmasang bo'lmaydi. Ana xolos, tushunding axir.